17 aprel kuni koronavirusga qarshi shtab yig'ilishida O'zbekistonga koronavirusning Janubiy Afrika shtammi kirib kelgani ma'lum qilingan edi. Xabar berilishicha kasallik o'z turini o'zgartirib yanada xavfliroq bo'la boshlagan. Avval bolalarga ta'sir qilmagan bo'lsa, hozir aksincha bo'lyapti. Hattoki bog'cha bolalarida ham uchramoqda. Xo'sh, afrikancha shtammning boshqalardan farqli jihati nimada va kasallik qanday kechmoqda? Muxbirimiz ushbu savollar bilan mutaxassisga yuzlandi. Barchamizga ma'lumki, shu kunlarda koronavirus kasallik bilan xastalanganlar soni kundan-kunga ko'paymoqda. Ming afsuski, COVID-19 ning Janubiy Afrikancha shtammi O'zbekiston hududida ham qayd etildi. Xo'sh, bu shtammning boshqalardan farqli jihati nimada? Yangi shtammini 2019 yil oktyabr oyida Janubiy Afrika Respublikasida topildi. Janubiy Afrika Respublikasida buni 501 V2 deb nom berildi. Asosan bu yuqumliligi bilan. Yuqumliligi juda kuchli bo'lgan shtamm deb nom olindi. Bu faqatgina kuchliroq tarqalish qobiliyatiga ega, lekin kasallik og'ir kechadi degan emas. Og'ir respirator sindromlar yoki bo'lmasa atipik pnevmoniya ko'rinishida emas, balki respirator ko'rinishda o'tishi mumkin. Ushbu shtamm COVID-19 va birinchi shtammdan farqli o'laroq yosh bolalarda ko'p uchrayotgani odamni biroz tashvishga solmoqda. O'tgan yili bu kasallik maktab bolalarida kam foizda aniqlangan edi. Joriy yil boshida esa birinchi shtamm bolalar o'rtasida tarqaldi. Oqibatda esa maktab va bog'chalarni yopishga to'g'ri keldi. Endi esa bolalarda koronavirusning afrikancha shtammi ham ko'p uchramoqda. Yosh bolalarda viruslar yuqori nafas yo'llaridan kirgandan keyin albatta uni burun xalqining qismi va gartani qisqa bo'lganligi uchun to'g'ridan-to'g'ri o'pka o'tib ketib qoladi. O'pka tikanlari o'pka to'qimalarini jarohatlaydi. O'pka to'qimalarini jarohatlashmidan birga u qonga o'tadi va qonimizdagi bizani himoya qiluvchi vositalar bor. Ular o'sha hujayra va suyuq immunitetlarga ham kirib ularni ham xuddi sehrlagandek qilib qo'yadi. Shuni hisobiga bemor bu virus bilan kurasha olmaydi. Lekin qaysidir bemorlarda qo'shimcha qanaqangidir surunkali kasallik bo'ladigan bo'lsa, mana shu viruslar o'sha immun tizimini pasaytirib qo'yganligi, vaqtinchalik pasaytirib qo'yganligi uchun bu kasalliklar sal rivojlanishi mumkin. O'sha kasallik alomatlari boshlandimi? G'inshis yoki bundan oqish, aksirish yo isitma ko'tarilishi yoki holsizlik yoki bo'lmasa yosh bola bo'ladigan bo'lsa, u ko'krakni olmay qo'yadi yoki bo'lmasa suyuqlik ichmaydi, ovqatlanmaydi yoki uyqusi yaxshi bo'lmaydi. Shunaqa holatda albatta bizani birinchi qiladigan ishimiz bu shifokorga chaqirtirishimiz kerak. Mutaxassisning ta'kidlashicha, kasallikning ushbu shtammi bilan og'irgan bemorlar soni aniq emas, biroq kunlik statistik ma'lumotlarda ko'rsatilgan bemorlarning aksariyati aynan shu shtamm bilan xastalangani taxmin qilinmoqda. Shu o'rinda eslatib o'tmoqchimiz, sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilish, xususan niqob taqish, antiseptik vositalardan muntazam foydalanish va ijtimoiy masofa saqlash ushbu kasallikka chalinishning oldini oladi. Shu sabab ushbu qoidalarga rioya qiling. Shundagina o'zingiz va yaqinlaringizni kasallikka chalinishdan himoya qilgan bo'lasiz.